Assalomu alaykum akalarim. 2022-yilda ishlab chiqarilgan Nexus uchimiz tonirovkalari bor. Mashinamizni 8 oygacha ikkita petnosi bor. Mashinamizni Andijon bozorida turibdi. Yumshoq baloni bor. Mashinamizning gazi bor. Salon holatini ko'rsatadigan bo'lsak, salon holati avtomat korobka mashinamiz. Probeylari qanaqa ekan? 82 ming yurgan ekan mashinamiz. Mashkalari, torpeda holatlari, silingan joylari yo'q. Mashinamiz Andijon bozorida turibdi. Orqa holatlarini ko'rishingiz mumkin. Orqa holatlari zo'r holatda turibdi. Balonlarimiz yumshoq balonlarimiz. Orqa holatini ko'rsatadigan bo'lsak, mashinamiz orqa holatlari, gazlari bor, metallari ko'rishingiz mumkin. Zapaskalarini sotiladi shu bog'. Kelishilgan holatda. Yoki yo'lovchilarga barter qilinadi. Zapaskasi bor ekan mashinamiz. Shuhrat aka, endi necha pul deyapsiz aka buni? 1300 yapmış kami bor. 1300 yapmış kami bor mashinamiz. Nomerlaringizni aytib qo'yasiz aka? 99 400 99 400 0280. 0280. Mashinamiz Andijon holatida o'ta go'zal holatda turibdi. Mashinamizni ko'rishlaringiz mumkin. Kimga qanaqa ma'lumot kerak bo'lsa, egasini o'zi aloqa. Assalomu alaykum akalarim. Andijon bozorida 2009-yilda ishlab chiqarilgan Jaydar Nexus ikimiz kiraskalari, kapotlarida bor. Yana qayerda dedingiz aka? Kiraskalar. Kapotda kirillada bor. Motor holatlari 1.6 to'g'rismi bu? 1.6 motorlarida mashinamiz Andijon bozorida turibdi. Probey 449 ming yurgan mashinamiz, balon holatlari yaxshi holatda turibdi. Mashinamizni salon holatlari chiroyli holatda qilib qo'yilgan ekan. Ashka torpedada chizilgan ekan joylari, sidinalari ham yaxshi holatda turibdi ekan mashinamizni. Orqa holatlari yaxshi holatda turibdi. Aka, buni gazlari bormi? Gazlari bormi? Qanaqa? Proban tablika gazlari bor ekan. Mashinamiz Andijon bozorida turibdi. Necha pul deyapsiz aka endi buni? 3600 dan kam bor ekan narxi. Nomerlaringizni aytib qo'yasiz? 94 365 365 13 11. 1311 shu nomerga aloqaga chiqarasizlar. Mashina Andijon bozorida yaxshi holatda turibdi. Yana ma'lumotlar kerak bo'lsa, akamiz o'ziga aloqaga chiqarasizlar. Assalomu alaykum akalarim. Andijon bozorida Damas'imiz chiqibdi. 2013 kiraskalari, ikkita detallar bor ekan. Balonlari ham yaxshi holatda turibdi. Mashinamizning salon holatlari o'ta go'zal qilib, ashkalarni ham chiroyli qilib qo'yilgan. Sidinalarni ko'rishingiz mumkin. Orqa holatlari ham chiroyli holatda turibdi. Mashinamizning probega 276 ming yurgan. Gaz, benzin. Shuncha qilingan joylari ham shuncha qilinmagan ekan. Mashinamiz yaxshi holatda turibdi-ku. Balon holatlari, gazlari bor ekan. Mashinamizni ko'rishingiz mumkin. Orqa holatlarida pollarida chirigan ekan joylari bor ekan. Ozgina ko'rishingiz mumkin. Lekin mashinamiz yaxshi holatda Andijon bozorida turibdi. Necha pul deyapsiz buni? 3700 deyapti. Mashinamiz ozgina kam bor. Mashinamiz Andijon bozorida turibdi. Kimga qiziq bo'lsa, nomerlaringiz, dokumentlar Nasiya savdochi? Yo'q, Nasiya. Jinni arzdan qilib beramiz. Nomerlaringizni aytib qo'yasiz? 93 lik 122 0242. Mashinamiz Andijon bozorida turibdi. Kimga qiziq bo'lsa, egasini o'zi aloqaga chiqarasizlar.